أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر. Bugun sizlarning e'tiboringizga sehrning har qanday turidan saqlanish duosini havola qilamiz. Bugun sehr ijodi qilish haddan ziyod avj olib borayotgan bir vaqtda har birimiz ham qo'l qovushtirib o'tirmay, bu chirkin zarbalarga doim himoya bo'ladigan ilmni egallab olishimiz zarur bo'ladi. O'zimizni o'zimiz himoya qilishimiz lozim bo'ladi. Shuning uchun ham meni ishlarim, sog'lig'im yaxshi deya xotirjam o'tirmay, atrofimizda qo'rqishdan paydo bo'ladigan nomardlarga doim tayyor turishimiz, sehr va hasaddan himoya duolaridan yod olib aytilgan vaqtlarda o'qib yurishimiz kerak bo'ladi. Ish bo'lib o'tgandan so'ng bir oz qiyin bo'lishi aniq. Muhtaram birodarlar, bugun o'rganadiganimiz sirli duo budur. Bismillahirrohmanirrohim. أعوذ بالله العلي العظيم من نزغات الشياطين وجنودهم وأعوانهم أعوذ بالله العلي العظيم من شر حاقدين ومن شر حاسدين ومن شر عائنين ومن شر ناظرين ومن العاشقين ومن شر ساحرين والشياطين. Bu duoni ertalab va kech 3 martadan o'qib yurgan kishiga sehr, ko'z va hasad ta'sir qilmaydi. Inshaalloh taolo. Endi sehrlanib bo'lganlar bo'lsa, har kuni 40 martadan xilvat joyga kirib, o'qib suvga dam solib, kuni bilan ichib yursa, bir necha kunlar ichida yengillik va xalos bo'lish keladi. Inshaalloh taolo.